Bugun biza 3 gigabaytlik сборка ni o'ynab ko'ramiz. Да, bolalar, bilganinglardek o'sha yana hacker yo WhatsApp neger. Qofiya Turkiya qaranglar. Gonda kartaga kirib ko'ramiz. Bola, bu narsalar biza xo'sh, bu yerda nima qilishimiz mumkin? Hoy. Bu yerda nima qilyapman o'zi? Eshigini ochamiz. Yo, hop. Wow. Wow, televizor ko'rsatyapti. Oh, let's go. Yaxshi. Oh, oddiy bu bizning uyimizda, bolalar. Oddiy, просто нормальный uyimiz bu. Bu esa bu sonligida momasini uyi. Yo, bolalar, nimaga shunaqa zo'r videoni ko'rib videoga like bosmaysizlar? Ko'rib turib like bosmaslik qanaqaligini bilasizlarmi? Bolalar, bo'lib, всё. Bugundan boshlab videomni ko'rib like bosmaganni yuziga o'rgimchak odam to'g'ri otib ketsin. Shuning uchun bittagina like'ni жалко qilmanglar. Ha, biza rostdan ham harbiy zonada ekanmiz, ha. Yo, mana bu manyak, kim manyak? Bular o'sha yurar ekan ham. Kimdirlar bostirib kelsa, bular urar. Let's go. Tushunarli. Keyin nimaga birodar Rolton? Bo'lishi mumkin emas. Qanaqasiga tuva. Uzr, братан, ko'rmay qoldim. Yo'q, bolalar, mayli, necha biza darvozadan tashqari chiqib ketamiz. Umuman kerak joy ekan bu yer. Kerak emas bu yerlar. E, basharanglar. Men nimadir bo'ladimi deb o'yladim. Mana bu yerda ham uy bor ekan. Go, go, o'sha yerga boramiz. Nimadir bordir balkim, ha? E, e, nima bo'lyapti? Стоп, nima bo'ldi? Charchab qoldik biza. Nima so'z? Yo, odam o'zimizdan, bolalar. What's up, bro man? Wow, qalaysan, brother? Wow, gitara. Men ham o'tirsam maylimi? Nima gap? Wow, bu yerda sandiq. Hech nimasi yo'q sandiqlar. Necha, necha? E, bular o'chir, chidolmayman. Azoblash xizmatiga bu ham ketdi. Be. Aytishni bilmas ekan. Necha, necha, bolalar? Nimalar bor ekan ko'raylikchi. O'sha 3. What the fuck? Birodar, qalsa azobla meni. Azoblab o'lganim yaxshi undan ko'ra. Birodar, Sigma. Men ham Sigma ati. Okey, meni obunachilarim ham Sigma. Uchun menga indamasang kerak, ha? Meni obunachilarim sendan zo'r Sigma. Meni videoimni ko'rish uchun qizini ham sotaveradi. Ha, asta yugurib qoldi, let's go. Ha, necha, necha, necha. Ortimdan kelyapti. Let's go. Yo, qotdi. Uyda o'chayotgan ekan. Nima bor? Charchab qoldik. Hop, bu yer juda katta zona ekan. Yo, eshak. Oldagi odam vahobiymi? Qo'liga miltiq bor ekan. E, creepermi? Bi? What the fuck? Bu yerda ular qo'riqlashyapti. Tushunarli. Asta bu tomondan boraman. Qaranglar, bolalar. Creeper basharalar. E, zombilar? Creeper zombilar qaranglar. Qanaqa qilib qo'yishgan. What the fuck? Nima bular, eshak? Oh, mana bu yerda odam, haqiqiy odam ham bor. Nima bular? Akim hammasi. Asta mana shu teshikka kirib ketishimiz kerak mana shu yerda. Yurtishmi yo'q? What? Oh, eshak! Oh, buni adosi ham bor ekan. Ismi ham. Eshak. O'zbek Tashkent Express. What? O'zbek? Bular o'zbeklar yaratmagan keyin qizig'i. 3 gigabaytga. What the fuck? O'zbeklar o'zbeklarga indamaydi-yu, ha, to'g'rimi? What's up? O'zbekmiz u. Yo, birodar, o'zbekmiz u. Nima gap? Zo'rmasa ishlar bilan charchamay. Hello, hackerjon. Nima gap? O'zingiz zo'rmasiz? O, o'zimizni bola ekan. Eshak, man Toshkent. Арабский zombi, арабский zombi. Nima gap, birodar, zo'rmisiz? O, menga ham qachon shunaqa narsalar berasiz? Mana bu yerda nimadir hozir bo'ldi, ko'rdinglar? Nima buni? Yo. Eshak! Eshak! Ular bu narsalar. Ey yo, what the fuck? Bular ham o'zimizdanmi? Bular o'zga sayyoradan kelgan. Mana u rosti o'zga sayyoradan kelganmi? Qaranglar tepasini. What the fuck? Sigmani dadasimi bu? Yo, what? Bular qo'riqlashyaptimi yoki bu o'zi bularda man necha men o'sha yoqqa bormoqchiman, yo'qmi borgim kelyapti. Bu yerda qanaqadir eliksirli yashil narsa, go. Bular indamaydi menimcha. Bular ham o'zbekdir. Indaka! Nima endi dedi? Bular o'zimizdan, o nima ya? Ha, bu demak bular qo'riqlashyapti. Buni oldida yaqinlashtirmaydi. Tushunarli, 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 tushunarli. Chunki mana bu kattanisi ham qo'riqlashyapti-da, Sigma. E, yo'q, mana bularni qo'riqlashini rostdan dahshat u. Uchiraveradi mana. Ana u yerga tushsak ular, a, oxirgachami shunaqa? What the fuck? Uchsak ular? Yo'q, yo'q, qo'rqib ketayotganmiz. What the fuck? Juda katta qo'riqlash. Let's go. E, bolalar, biz qanaqa o'tamiz? Pasport, pasport berildi ekan. Menga qurol beringlar, hammasini o'ldirib chiqaman. Men baribir o'taman bu yoqdan. Brother, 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 o'zingiz bosing. O'zbekmi? O'zbek emas ekansiz. Ha, o'zga sayyoralik ekan bular, tushunarli. O'zbekmiz biz. O'zbeklar hech nimadan qo'rqmaydi. O'zga sayyoralik bo'ladimi? Basharasiga igna hazillashdim bo'lsa. Yo'q, bunaqasi bo'lib turar doim. Let's go. Mana shu o'rmonga kiramiz. U yoqdan ko'ra biza bu yoqda nimalar borligini ko'rishimiz kerak. Xo'p, okey. Oddiy o'rmon hozircha. Yo'q, mana bu yerda kirish joyi. Let's go, tunnel, tunnel, tunnel. Demak, biza bu yoqdan ham o'tsak bo'lmaydi. Let's go, biza pastdan o'tamiz uning uchun. Yo'q, what the fuck? Zombi emasmi? Basharanglar uri. E, ortimdan kelyapti. E, zombimi bular? E, bu yerda yurish xavfli. Bu yerda tulla tagimizdan ham chiqib qolishi mumkin. What the fuck? Okey, bular zombi ekan. Ho ho. Biz bu yoqqa yuramiz unda. Bu yoqlarda nima bor ekan? E, wow, bu yoqda ham o'sha qo'riqlash xizmati. Bola, lekin bu yoqda biz bu chegaradan bu yoqqa o'tdikmi, bo'ldimi? Let's go. Biz bu yog'iga o'tdik chegaradan. Bu yoqqa ketaylik endi. Oh, what? Kala, what? What the fuck? Kalamish? Yo, qanaqadir baza yana. Bazaga boramiz, bola, baza. Bu yoqda turish xavfli. Ey, biz o'timiz rostdan. Yo, what? Tepasida katta sigma. Yo! Cho'chqa! Haram. Bilardim haramligini. Aytdim, cho'chqa haramdi. Biz bazaga yaqinlashamiz, a. Ishlolli! Ishlolli! Qo'yma! Bola bilan bu safar biza tunnelga kiramiz unda, u yoqqa kirolmasak, biz yana o'sha joyimizga qaytib qoldik. Tunneldagi bolalar qayerda? Eyo, mana shu narsa umuman bo'lmagan narsa ekan. Go, bularni mana bu yoqqa olib keltiramiz, o'zimiz kirib ketamiz yugurib. Tushunarlimi? Biz aqllimiz. Go, go, kelinglar, kelinglar. Ha, basharalak oyog'im. Ha, ba, o, ota bolalar, ular. Ke, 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 ke. Nima qila olasan? Nima qila olasan? Bo'ldi, все, biz yuguramiz deydi. Oh, let's go. Kuchuklar, itlar orqamdan yuguradi. Dum. Yo, what? Elektrlar bular. Okay. What the fuck? Yo, u yoqda ham qanaqadir uy bor ekan. Yana biz mana bu yerda tug'ildik. What the fuck? Mana o'sha yer. Katta sigma. Просто biz u yoqqa o'tolmayapmiz. U yoqqa o'tsa bitta o'lib ketyapmiz. Katta qo'riqlanadi ekan. Qanaqadir uy. Let's go. Aholi, oddiy aholimi bu? Biza o'ldirmaymiz. Yo, bolalar. Nima gap? Ah! What the fuck? Qo'rqib ketdim. Men odamlarga ham shunday munosabatda ular. What the fuck? Qo'rqib ketdim man, yuragim tushib qoladi. Yo, mana bu yerda ham yo'llar qanaqadir joyda bazada. Yo, bu ham qanaqadir qo'riqlash xizmati. Boyagidek bolalar o'tadigan biza o'ta. Bolalar birga bir chiqamiz. Let's go. Ah, o ne ne. Yo, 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 yo. Bu quyarmasdan otyapti. Qo'rqib ketyapman bular ovozga. Bor, yo'qol basharangga. Kiraman bu. Kidir. Let's go. Oh, okey. Bu yoqdan endi qaranglar. Mashina! Ey, mashina! Gaydi mashinasi. Nay, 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 nay. E, o'zimiz bola shitda ekan u. Bola, sizlarga bitta такой xabarim bor. Pulsizlikdan qiynalyapsizmi? Sizga oson pul topish yo'lini ko'rsataman. Tavakkalchi o'yinlarda ishtirok etib, millionlar sohibiga aylaning. Rost ekan, men yo'q joydan 3 million so'm yutib oldim. Let's go! Barchasi haqqoniy. Shu video kommentariyasidagi ko'k ссылка ga kiring va bu ko'k ссылка sizni Telegram kanalga kirdirib yuboradi. U kanalda siz 3 million olishingiz mumkin. Ammo bu oddiy emas. Birinchi, kanaldagi ro'yxatdan o'tish joyiga kirib, ro'yxatdan o'tasiz va promokodga kirib, hacker promokodini yozsangiz 3 million so'm hisobingizga tashlab beriladi. Eski bular qochishmasa kerak biza. Qanaqa qochib qochsak bular? Bular umuman qo'ymayapti. Ey, yo'q. Ey, tomga chiqargan qo'yaylik hech bo'lmasa. Yo, mana bu yerda ham mashina. Shuni olib qochaman, ko'k. Ah, bu yerda ham qo'riqlash xizmati bor ekan. Qanaqa minadi? A few moments later. Bularda qochib ham bo'lmaydi-yu, ha? Bittasi mana shu yerda turibdi. Xo'p, mashinani ochib ko'ramiz, a. Mashina ochib, ochilar ekan, mashina ochilar ekan. Ey, yo. Ey, tushdi. Qoch! O'lib ket. What? Menga bu mashina yoqmadi. Ha, u mashinani ochib ketaman. Let's go, bu yerda ketish kerak. Bu mashina umuman yoqmadi. E, ichidagi mashinani olaman men. O, mana bu yerga kira olay. Kir, kir, kir. Let's go, mana bu yerda ham bitta mashina bor. Hela, hela. Ana mana shu yerda ham bitta mashina ko'rgandek bo'ldim. Ko'p bu yerda ketamiz. Ko'p. Men mashina minishni bilib oldim. Xo'p, yo, mana bu, yo. Ah! Bu yoqqa, tosh pastga. Basharing. Let's go. Biz уже ancha muncha kuchlimiz. O, mana bu nima edi? Ey, yo, what? Miltiqmi? Let's go, bizda уже miltiq bor. O, granata ham bor, buni o'qlari ham bor ekan. Xo'p, granata mana bu yoqda tursa, yo. Xo'p, otilmayapti, nima? Ha, buni o'qlash kerak ekan. Let's go. O'qla oldik. Xo'p, bu miltiq qaranglar. Ey, ey, ey. O'lib ket. Wow, wow, wow. O'ldirdik. Yo, ruhimi bu? Mana yana bitta miltig'imiz bor bizada. Let's go, buni ham o'qla olamiz. E, bu o'qlanmayapti. Demak, buni o'qi boshqacha. Yo, buni qaranglar. Let's go. Nima, meni qo'lim bunaqa, lekin skinim bunaqa. Ha, mana necha. Bola bilan biza bu yerda qirib tashlaymiz va mashinalar olib tashlaymiz. Juda ko'tarar ekan. Bitta bitta o'tamiz, let's go. Hop. Nima bu? Joker? Ey, yo, sen boya boydan beri buni otayotganding, ha? Ma o'lib ket. Yo, uxla, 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 uxla. Uxla, uxla. Let's go. Buni ham o'ldiramiz, ha? Hop, o'lib ket. Bu bandit. Bu miltiqni o'qi. Endi bizada bu aki qiritdi ham bu. Ya'ni akim bu. Yangicha akim. Yo'q. Bular paydo bo'laverar ekan. Yurdagi barcha narsalar olib tezroq ketish kerak bo'ldi. Shiringa yo'g'im o'lib ket. Joker. Men seni topdim. Ey, yo. O'zingcha meni urib majag'im chiqarib tashlayman deb o'ylading. Tasman o'sha mashinamga teginma. Qo'rotma mashina. Nihoyat men xohlagan mashina qanaqa ochila ochil. Okey. Men mashinaga minamiz. Go, go, go. Yo, yo, yo. Birol, urma mashinani. O'zi yangi olganman. Let's go. Biz bu yerda ketdik. Mashinani olib ketdik. O, gaylarni mashinasi olib ketib qoldik. Let's go. Wo, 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 wo. Militsiya mashinasi endi bizada. Joker o'g'irlab ketgan ekan buni. Endi bizada mashina bor. Umuman qo'rqmasdan u yerga borishimiz ham mumkin bo'ldi. Bizada o'sha o'qlar ham bor, granata bor. Go, biz o'zga sayyoraliklar urib qo'ygan joyida portlatamiz. Buni ovozi zo'r ekan, qaranglar, bolalar. Let's go. E? Shu yerga mashinamizni to'xtatamiz. Ochil. Okey, mana ochildi. Yopib qo'yamiz. Biz endi mana bularni bittalab o'ldirib chiqishimiz kerak. E, yo'q, bular joni. Mana, mana, mana bolalar. O, tegdi ana unga. Okey, buni ham o'ldirishimiz ham mumkin, deymi? Mana bular, o'ldirib olaylik birinchi. E, bular joni nimada? E, yo'q, o'lmayapti mana bular. Ha, o'ldi, o'ldi, o'ldi. Okey, bittasi minus. E, e, yo'q, bo'ldi, obunachilar. Video tez tugab qolgan, sababi chunki bu videoni ikkinchi